Farg'ona viloyati qurilish va uy-joy kommunal xo'jaligi sohasida hududiy nazorat qilish inspeksiyasi tasarrufida 6982 ta obyektlar mavjud bo'lib, shundan 4988 tasi foydalanishga topshirilgan. 1994 tasi esa nazorat jarayonida. Inspeksiya tomonidan 4173 marotaba monitoring o'tkazilib, aniqlangan kamchiliklar bo'yicha 3313 ta obyektga bajarilishi majburiy bo'lgan ko'rsatmalar berilgan. Ularning 2077 tasi ijrosi ta'minlangan. Inspeksiya tomonidan har bir qurilayotgan obyektda QR kodli pasportlarni o'rnatish joriy qilinyapti. Bugungi kunda 26 ta obyektlardagi QR kodli pasportlar o'rnatish ta'minlandi. Endilikda ushbu pasportlar orqali shaharsozlik subyektlari, qurilish muddatlari, shaharsozlik hujjatlari va ekspertiza xulosalari haqidagi ma'lumotlarni olish imkoniyati yaratildi. Inspeksiyada qurilish obyektlarini onlayn kuzatish uchun operatorlar shtabi tashkil qilindi. O'rnatilgan kameralar operatorlar shtabiga ulanib, onlayn kuzatib borish imkoniyati yaratildi. Natijada quruvchilar tomonidan bajarilgan sifatsiz ishlar aniqlanib, ularni o'z vaqtida bartaraf etishga erishilmoqda. Kuzatuvlar natijasida jami 520 million so'mlik sifatsiz va loyihadan chiqqan holda bajarilgan qurilishlar joyida buzdirib tashlandi. Farg'ona shahridagi Farg'ona MFI Qashqar ko'chasi 120-uyda qurilishlar olib borilmoqda. 5 qavatli ko'p xonadonli turar joy binosi qurilishini nazorat tadbirlari olib borilganda, navbatdan tashqari nazorat tadbiri olib borilganda quyidagi kamchiliklarga yo'l qo'yilganligi aniqlandi. Joyga qurilish obyektiga kelib, joyiga kelib o'rganganimizda loyihadan chetga chiqish holatlari aniqlandi. Ya'ni rigillarni tortqi rigillari, yuk ko'taruvchi rigillar emas, tortqi rigillari qo'yilmaganligi, joyda loyihadan chetga chiqib bajarilayotganligi aniqlanib, joyida buzdirishlarni olib boryapmiz. Tegishli tartibda elektron platformamiz orqali mutaxassislarga yozma ko'rsatmalar berdik. Joyida buzdirishlarni ham olib borib, loyiha asosida qayta bajarishni ta'minlaymiz. Asosiy maqsad aholiga sifatli, tabiiy ofatlarga chidamli, zamonaviy uylarda yashashlarini ta'minlashga erishishdir.